Assalomu alaykum. Tumanimiz hamqishloqlarimiz, mana do'stlar, mana bu yerda mana qor akamizni asbob uskunalardan mana hozir sizlarga обзор qilib tashlaymiz. Hozir akamiz o'zlari tanishtirib o'tadi narxlarni. Aka, mana teshalaringiz nechi puldan, xudo xohlasa? Teshalar 120 ming, 150 ming, 130 ming. Ha, do'stlar, teshalarimiz haqiqiy staldan ekan, toza temirdan. Chuvaldan ham chopadi. Qo'ldan ham chopar ekan. Bizga hozir reklama qilib ko'rsatib berishdi. Afsuski, uni videoga ololmadik. Ha, undan keyin mana kichkina ketmonchalarimizga o'tsak, mana. Ketmonchalar 20 mingdan. Bular ham Xo'jalikda ishlaydigan narsalar. Xo'jalikda Mana, ishlaydigan xo'jalikda narsalar. Haqiqiy. Mana bu yerda o'roqlarimiz. O'roqlarimiz nechi puldan, aka? O'roqlar, Xitoy o'roq 30 ming so'm, rissollar 40 ming so'm, chaliqlar 20 ming so'm. Mana bu kuvaldalarimiz, kuvaldalar mana har Kuvaldalar xil kilogrammiga qarab. 8 kiloligi 150 ming. 8 kilo 150 ming so'mdan ekan. Mana boltalar, oy boltalarimiz bor ekan mana. Oyboltalar 120 ming, 130 ming. Mana kapgirlarimiz ekan. Kapgirlar 70, Oshpazlarimiz 60 ming uchun. so'm. Ha, bu tomonga o'tadigan bo'lsak, do'stlar, mana boltalarimizga keladi Bolta navbat buni. Turkiya 85 ming, Rossiya 120 ming Ana. va qo'lda yasagan 250 ming so'm. Mana bu yerda Xitoy. chopqilar, original chopqilarimiz Originali bor ekan 70 mana. ming so'm. Original Qo'lda yasalgan 60 ming so'm. Ha, bu ketmonlarimizga o'tsak, mana Ketmonlar dehqonlarimiz kichkina uchun. ketmonlar 40, 45 ming so'm. 55 ketmonlar 85 ming. Ha, kuraklarimizga o'tsak aka, kuraklarimizga mana Kuraklar 35 ming so'm. 35 ming so'mdan kuraklarimiz ekan. Ha, do'stlar, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Ketmonlar agar Xitoyniki 60, 55, 40 ming so'm. Ha, adresimiz, do'stlar, Mingbuloq tumanidagi o'zimizni Jomoshi bozorchamiz. Mana akaxonimiz telefon raqamini aytib qo'ysangiz, aka. Telefon raqami 94lik 94lik 770 770 0106. 0106 raqamiga aloqaga chiqib, bemalol so'rashlari mumkin, do'stlar. Chegirmada hammasi mana original toza temirdan, staldan qilingan mahsulotlarimiz hammasi, do'stlar. Xalqimiz uchun barchasi mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, azizlarimiz.